Xiva, ko'hna va go'zal. O'zbekistonning me'moriy durdonalaridan biri. Shaharning qadim qismi Ichanqal'a deb ataladi. U yerda yoshi asrlarga teng Juma masjidi joylashgan. Masjidni boshqa ko'plab namozgohlardan farqlovchi tolori bor. U yerda yog'ochdan ishlangan 200 naqshinkor ustunni ko'rasiz. Ba'zilarining yoshi 10 asrga teng. Shavkat Jumaniyozov yog'och o'ymakorligi kabi qadimiy qo'l san'atining barhayot bo'lishiga hissa qo'shayotgan kam sonli o'ymakorlardan biri. Bu nima yog'och o'ymakorligi ota-bobolarimizdan qolib kelgan. Bu nani hunarini ushalimizdan yoshlarga qoldirib yetibmiz. Qolaversa shu butun dunyoga shu o'zlarimizni hunarmandchiliklarni ko'rsatish. Usta Shavkat bu kabi murakkab va uzoq muddatli jarayonga hamisha o'zi bosh-qosh. Asosan ustalarni tayyorlashda ikkita usta, uchta shogird kerak bo'ladi. 6ta ustunni tayyorlash uchun 6 oy vaqt ketadi. Qunt bilan ishlayotgan ustalarni tashqarida yangrayotgan baland musiqa ham chalg'ita olmaydi. Bu musiqalar har kuni bor uchir. Shu yerda kelin kuyovlar kelib, har kuni o'ynab, nima qilib, shu har xil musiqa uzarimizdan sana kelib o'ynashib, ziyorat qilib ketishadi kunda. Naqshni yog'ochga o'yishdan avval nusxasi qog'ozda chiziladi. Bu naqshni 4dan bittasi. So'ngra uni yog'ochga tushirish jarayoni ham qadimdan qolgan yo'lda qilinadi. Naqshni tushirganda, masalan, ko'mir deydi-ku bizda. Shu bir nani bir tomonlama yasab turib, naqshni chizib, chizgandan keyin teshib qo'yib, na bilan ko'mir bilan nasib tushiriladi. U qadimdan shunaqa qilingan ekanlar. Hozirgi kunda masjid va obidalarni qurishda yog'och o'ymakorligi u qadar ko'p foydalanilmaydi. Shu tufayli usta va shogirdlari kundalik hayotda qo'l keladigan jihoz va mobillarni ham yasash bilan shug'ullanmoqdalar yoki sayyohlar uchun yodgorliklar. Hozir ko'rib turasiz, ko'rib quvonasiz. Bu masalan shunaqa gullar, kameraga uzoqdan ham yuzini nima deydi uni? Chaqirib yoniga kirib ko'rasiz kerak ufo. Usta Shavkat o'ymakorlik san'ati abadiy yashashi va yo'qolmasligiga umid qilib ijodini davom ettirmoqda. Hech qachon yo'qolib ketmaydi deb o'ylayman. Nechun desangiz, men o'zim masalan necha yosh nimalarga o'zimni bor nimamni o'rgatdim. Shular masalan shu bizadan keyin ham shular ishni davom ettirib keladi deb umiddaman.